Ey, vrachka, qayerga ketyapsan? O'qishga? O'qishing nechida tugaydi? 4da. 4da? Unda to'g'ri 13da uyda bo'l, tushundingmi? Ha, hop. Shahlo. Qani? Ana. When marimba rhythms start to play. Shoshilma, shoshilma sekin. Men ketmon bilan oyog'iga uraman, sen o'roq bilan beliga urasan. Ketmon o'zi yo'q. Zato bagima bor. Akalarim! Ha? Manga qara, kimsan? Ha? Sen nimaga darsamassan? Jilta, jilta. Man bu yerda sotuvchiman. Ha, sotuvchi, qarang, menga hozir sketkadagi tovarlarni. Qani ko'rsat. Ha, yuring. 4,5 ming, 5 ming turadigan bagimalar lyuks ko'prasi hozirda 179 dollardan. Ha, qarang, chiroyli yo'q. Yo'q, sen aralashma. O'zi gapirsin. Yana yangi kelgan novinka bagimalarimiz bor. Zo'r bular ham. Ana zo'r deyapti, zo'r. Zo'r gapiryapti, qarang. Ey, kimtar. Yana nima bor? Bitta manda bo'lsin deydiganlar uchun qimmat bagimalar to'planib bor. Bunisini hech qayerda ko'rmagansiz, ishoning. O, ana zo'r eplayapti sotuvchilik. Qarang, Ey. yaxshi sotuvchi bo'lasiz. Yana ko'rsat. Boshqasi bormi? Ha, yuring. Do'konimizda assortiment juda ko'p. Kamiga har xil skidkalar ham bo'ladi. Bo'ldi uka, ishondik. Haqiqatan ham sotuvchi ekan, a? Mana aytib, sizga sotuvchi deb aka ishonmaysiz. Ey, jimatar. Xullas, sen xafa bo'lma bizdan. Singlimiz oldiga begona bola yaqinlashishini xohlamaymiz, e? Ye, akalar, shu yerdamisizlar? Ye, солнышко, bu anavi kungi ofitsiant bola-ku. Ha, xullas, u yerda ham ishlayman, bu yerda ham ishlayman. Yigit kishiga 40 hunar oz, xullas, senlarni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman deyapti. Yaxshi ko'rar aka.